assalomu alaykum hurmatli studentlar men israilova sohiba bo'ribayevna ijtimoiy salomatlik umumiy gigiyena va ekologiya kafedrasining katta o'qituvchisiman bugungi ma'ruzamiz davolash fakulteti oltinchi kurs talabalari uchun jamoat salomatligi va sog'liqni saqlash iqtisodiyoti fanidan maruzamiz mavzusi onalik va bolalikni muhofaza qilishning asosiy tamoyillari ayollarga davolash profilaktika yordamini tashkil etish reja respublikamizda onalik va bolalikni muhofaza qilish tizimida davolash profilaktika yordamini bosqichma bosqich bozkış amalga oshirilishi ayollar maslahatxonasining tarkibi vazifalari prinsiplar. homilador va ginekolog kamchilikka chalingan ayollarga davolash profilaktik yordamni tashkil etish tug'ruqxona kompleksi tarkibi vazifalari bolalar poliklinikasining tarkibi vazifasi ishchi prinsipi va ish uslublari bolalar muassasalarida tibbiy yordamni tashkil etish bolalar kasalxonasi tarkibi vazifalari bolalar kasalxonasi bo'limining ishini tashkil etish o'zbekiston respublikasining konstitutsiyasini 65 moddasida onalik va bolalik davlat tomonidan muhofaza qilinadi deb belgilab qo'yilgan onalik va bolalikni muhofaza qilishning ijtimoiy gigiyenik ahamiyatlaridan biri shundan iboratki mamlakatimiz aholisining ishlovchilarining yarimdan ko'pi ayollar tashkil qiladi mamlakatimizda aholisining 61.5% bolalar va o'smirlar tashkil qiladi respublikamizda hozirgi kunda 6 millionga yaqin oila mavjud bo'lib har yili 250 mingta yangi oila tashkil qilinmoqda statistik ma'lumotlarga ko'ra tug'ish yoshida bo'lgan ayollar deyarli 65 besh yetmish foizi homilador ayollarning yetmish besh sakson foizida turli xil ekstragenetal kasalliklar mavjud bo'lib bu kasalliklar homiladorlik va tug'ruq jarayoni asoratli o'tishiga va bu o'z navbatida tug'ilayotgan go'daklarning turli xil kasalliklar bilan dunyoga kelishiga ayollarning tug'ruq asoratlari oqibatida nogironlikka ke olib kelmoqda ayollar reproduktiv faoliyatining uzoq davom etishi oilalarning sanitariya madaniyatining ko'ngildagidek emasligi qizlarning erta turmushga chiqishi va ketma ket farzand ko'rish yoshligidan salomatligi zaif bo'lgan qizlar sonini hali ham kamayyotmayligi yuqorida noxush holatlarning davom etishiga asos bo'lmoqda bundan tashqari mamlakatimizda ijtimoiy taraqqiyoti turmush madaniyati sanitariya epidemiologik holati davolash profilaktika sanitariya gigiyenik va epidemiyaga qarshi tadbirlarning samaradorligi onalik va bolalik ayniqsa bir yoshgacha bo'lgan bolalar o'limi kattaliklari bilan belgilanadi onalik va bolalikni muhofaza qilish tizimida davolash profilaktika yordamida bosqichma bosqich amalga oshirish bilan farqlanadi birinchi bosqich ayollarga gə, homiladorlikkacha bo'lgan davrda tibbiy yordam ko'rsatish ularni onalikka tayyorlash bunda yoshlarni jinsiy masallari bo'yicha tarbiyalash yosh oilalarning nikoh gigiyenasi va abortlar profilaktikasi bo'yicha tibbiy bilimlarni amalga oshirilishi ayollar konsultatsiyasi va nikoh konsultatsiyasining roli katta ikkinchi bosqich ya'ni homilani antinatal davridagi sog'lig'ini muhofaza qilishda esa ayollar konsultatsiyasi akusherlik statsionarlari bemor homiladorlar uchun tashkil etilgan ixtisoslangan terapiya bo'limlari sanitoriyalarning faoliyati muhim o'rin egallaydi 3 bosqich homilaning tug'ruq davrida muhofazasi bu davrda tug'ruqni oqilona qabul qilish asosiy ahamiyat kasb etadi bu davrda maxsus tibbiy yordam tug'ruxona komplekslari hamda keng tarqalgan tarmoqli shifoxonalar tomonidan ko'rsatiladi 4 bosqich chaqaloqlar salomatligini saqlash chaqaloqlarni to'g'ri parvarishlash ko'krak suti bilan boqish fiziologik jihatdan rivojlanishi ustidan nazorat o'rnatish chaqaloqlarga tug'ruxona komplekslarida va bolalar shifoxonalarida davlat profilaktika yordamini ko'rsatish beshinchi bosqich maktabgacha bo'lgan davrida bolalarning salomatligini saqlash bu davrda tibbiyot muassasalarining asosiy vazifalaridan biri bo'lib bolalarning to'g'ri ovqatlanishi to'g'ri tarbiyalanishi jismoniy rivojlanish biologik holati ustidan nazorat o'rnatish 6 bosqich maktab yoshidagi bolalarning to'g'ri tarbiyalanishi ovqatlanishi jismoniy rivojlanishi ustidan nazorat o'rnatib o'sib borayotgan bola organizmining funksional holatda baho berib boriladi ma'lum o'zgarishlar aniqlanganda ularni tuzatish bo'yicha tegishli tavsiyalar beriladi yuqorida keltirilgan tadbirlarni bosqichma bosqich bozkış, uzviy tarzda olib borish mamlakatimizda onalik va bolalikni muhofaza bir butunini tashkil qiladi onalik va bolalikni muhofaza qilish ikki muhim bo'limdan akusher ginekolog va bolalarga davolash profilaktika yordamida tashkil etishdan iborat o'zbekistonda akusher ginekolog yordamida tashkil etishni takomillashtirish dispanser kuzatuvlarning ilmiy asoslangan shakl va usullari hamda tug'ruqni qabul qilishni yangi texnologiyalarni joriy qilish antinental davrda yordamni sifatli oshirish va oilada sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini hosil qilish maqsadida homilani antinatal davrda muhofazalash ayollar konsultatsiyasi ishini tashkil qilish to'g'risida ikki ming birinchi yil o'n to'qqizinchi martda sog'liqni saqlash vazirligining yuzinchi sonli buyrug'i chiqdi ayollar maslahatxonasining tarkibi vazifalari va prinsiplari ayollar akusher ginekolog yordamida ko'rsatilgan ambulatoriya tipidagi asosiy muassasalarga ayollar maslahatxonasi akusher ginekologiya ilmiy tadqiqot markazining maslahat tashxis yoki poliklinikasi kiradi qishloq joylarda birinchi bosqichda qvp ikkinchi bosqichda tuman ah, ayollar maslahatxonasi tuman markazi shifoxonasi akusherlik kompleksi va viloyat shifoxonalari tomonidan ko'rsatiladi ayollar maslahatxonasi ayollarga barcha turdagi akusher ginekologik ambulatoriya yordamida ko'rsatuvchi davolash profilaktika muassasasi hisoblanadi ayollar maslahatxonasining tuzilishi boshliqlar ro'yxatxona akusher ginekologlar xonalari tuqqanlar ginekolog kasallikka chalingan ayollarni qabul qilish xonalari sog'lom ayollarni qabul qilish xonalari ruhan ayollarni tug'ruqqa tayyorlash xonasi terapevt teri tanasil kasalliklar vrachi stomatolog ijtimoiy huquqiy fizioterapiya muolaja xonalari dorixona ma'muriy xo'jalik bo'limi ayollar maslahatxonasining asosiy vazifasi quyidagidan iborat homiladorlik tug'ruq tug'riqdan keyingi davrdagi asoratlarni ginekologik kasalliklarni oldini olish ayollarda sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini shakllantirish biriktirilgan hudud aholisiga davolash akusher ginekolog yordamini ko'rsatish homilador ayolni barvaqt aniqlash va dispanser nazoratiga olish chala tug'ishni perinatal hamda onalar o'limini kamaytirish bo'yicha yangi tashkiliy usullarni qo'llash sanitariya muorif ishini olib borish ekstragenetal va genetal kasalliklargi bor ayollarga homiladorlik lozim bo'lmaganda uni oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlarni o'tkazish homilador ayollar birinchi bor ayollar maslahatxonasiga murojaat qilganga unga shaxsiy karta to'ldiriladi ushbu kartada barcha tekshiruv ma'lumotlari qayd etib boriladi homilador ayolning dispanserizatsiya qilinishi ham prinsipiga ularning dizinfeksiyalashtirilgan holda tibbiy xizmat ko'rsatish kiradi sog'lom ayollar ginekologik kasalliklar bo'lmagan homiladorlik asoratsiz kechayotgan ayollar amaliy sog'lom ijtimoiy gigiyenik jihatdan risk omillariga ega homiladorlik asoratsiz kechayotgan ayollar bemor ayollar homilador ayol va ekstra genital va genetal kasalliklarga chalingan ayollar homilador ayollarning salomatligi holatiga uch guruhga bo'linadi homiladorlik normal kechayotgan va amaliy jihatdan sog'lom ayollar homilador davrida 14-15 marta vrach akusher ginekolog kuzatuvdan o'tadi homilaning birinchi yarmini oyiga bir marotaba ikkinchi yarmida ikki marta o'ttiz ikkinchi haftasidan boshlab esa 3-4 marta kuzatiladi ginekologik kasalliklar ayollar konsultatsiyasiga murojaat qilinganda hamda homiladorlik tufayli o'tkazilgan tibbiy ko'riklarda statsionarlarda somatik kasalliklar bilan davolanayotgan paytida aniqlanadi ayollarning yoki aholining umumiy kasallanishi strukturasi o'n o'n foizni ginekologik kasalliklar tashkil qiladi tadqiqotlar natijasida 1000 ta ayolga 173 ta ginekologik kasalliklar aniqlangan ginekologik kasalliklar strukturasi va ularning turlari ayollarning yoshiga alohida bog'liq ekanligini qayd etadi ayollar 29-20 yoshida har 4 ta ayolga 30-39 yoshi 3 ayolga ellik ellik to'qqiz yoshli beshta ayolda bitta geneli kasallik to'g'ri keladi ginekologik kasalliklarni o'z vaqtida aniqlash uchun tug'ruq yoshidagi o'n besh qirq to'qqiz yoshli ayollar har yili bir marta tibbiy ko'rikdan o'tishlari lozim salomatlik ishlovchi ayollar esa yiliga ikki marta vrach ginekolog ko'rigidan o'tishi lozim profilaktik ko'rikdan o'tuvchi ro'yxati tuziladi va har bir ko'rikdan keyin ayollar profilaktik ko'rik kartasi to'ldiriladi barcha tibbiy ko'rikdan o'tgan ayollar dispanser nazoratini olish uchun uch guruhga bo'linadi sog'lom ayollar amaliy sog'lom ayollar va bemor ayollar tug'ruqxona kompleksi tarkibi vazifalari tug'ruqxona kompleksi zamonaviy tibbiyot ilm va texnikaga asoslangan holda homiladorlikkacha homiladorlikning barcha davrida hamda tug'ruq vaqtida undan so'ng akusherik ginekolog yordamini ta'minlab yuruvchi davolash profilaktika muassasasidir tug'ruq kompleksining bo'limi quyidagilardan tashkil topgan qabulxona akusherlik patologiyasi bo'lgan homiladorlar bo'limi tug'ruqxona tayyorlash bo'limi fiziologik tug'ruq bo'limi anesteziologiya va reanimatsiya bo'limi tug'ruqdan keyingi reabilitatsiya bo'limi va funksional diagnostika va laboratoriya xizmat tug'ruq kompleksining asosiy vazifalari ayollarga homilador tug'ruq va tug'ruqdan keyingi davrda hamda ginekologik kasalliklarning yuqori malakali statsionar va ambulatoriya davolash praktikumni yordamida ko'rsatish chaqaloqlarga malakali tibbiy yordamni ko'rsatish bo'limlarda ona va chaqaloqlarni birga bo'lishi uchun sharoit yaratish lozim bo'lgan intensiv davolash ekstra genital kasalliklar bor ayollarga tug'ruqqa tayyorlash va davolash ginekologik kasalliklarni oldini olish erta aniqlash va davolash bola tashish va kriminal abortlar muddatidan ilgari tug'ilgan anomaliyali tug'ish va o'lik tug'ilishni oldini olish bo'yicha chora tadbirlar aholi o'rtasida oilani rejalashtirish salomatlikni muhofaza qilish bo'yicha sanitariya oqartiruv ishlarini tashkillashtirish bolalarga davolash profilaktik yordamni tashkil etish respublikamizda bolalarga davolash profilaktika yordamni tashkil etish deganda bolalar tug'ilgandan boshlab to ularning o'rta maktabni tugatgunga qadar uzluksiz malakali tibbiy yordamni ta'minlayotgan davlat tizimi tushuniladi ushbu tizim barcha asosiy tibbiy muassasalarning faoliyatini muvofiqlashtirigan holda bolalarga davolash praktika profilaktika yordamni tashkil etish oilaviy poliklinikasi bolalar kasalxonasi maktabgacha ta'lim maktab sanitariya boshqa sog'lomlashtirish hamda ta'lim tarbiya muassasalari oilaviy poliklinikada tug'ilgandan boshlab bolalarga tibbiy yordam bilan ta'minlovchi muassasa hisoblanadi tuzilishi quyidagilardan iborat alohida kirish xonaga ega bo'lgan filtr va izolyatsiya qilingan bokslardan ro'yxatnoma pediatr va mutaxassis vrachlar xonasi sog'lom bolalarni qabul qilish xonasi salomatlikni qayta tiklash xonasi davolash diagnostika xonalari ma'muriy xo'jalik bo'limi vazifalari quyidagidan iborat kompleks profilaktik tadbirni tashkil etish va o'tkazish poliklinika va unda davolash konsultatsiyasi yordamini tashkil etish maktabgacha ta'lim muassasasida va maktablardagi bolalarni davolash profilaktika yordamini tashkil etish davlat sanitariya epidemiologiya nazorat markazlari bilan birgalikda epidemiyaga qarshi tadbirlarni o'tkazish bolalarni huquqiy himoya qilish ish prinsipi va ish uslublari barcha yoshdagi bolalarning jismoniy va ruhiy jihatdan to'g'ri rivojlanishini ta'minlash va o'lim hollarini kamaytirishga qaratilgan bo'ladi sog'lom bolalarni dispanser nazoratida olish davolash ishlarini tashkil etish tegishli ko'rsatmalarga asosan kasal bolalarni dispanser nazoratiga olish davolash sog'lomlashtirish tadbirini o'tkazish epidemiyaga qarshi ishlarni olib borish sanitariya muorif ishlarini tashkil etish uchastkalarda bolalarning jismoniy rivojlanishi kasallanishi va o'lim hollarini sabablarini chuqur o'rganish ularni kamaytirish bo'yicha chora tadbirlarni ishlab chiqish va o'tkazish tibbiy hujjatlarni yuritish va o'z faoliyatini tahlil qilish xizmatlarning asosiy usuli bilan biri dispanser nazorati o'tkaziladi bir necha bosqichlar olib boriladi birinchi bosqich bir biri bilan uzviy bog'liq holda bir, -bir, bir necha davrlarni o'z ichiga oladi birinchi davr homilani antinetal davrida muhofazalash ikkinchi bosqich chaqaloqni tug'ruqxonadan chiqqandan so'ng dinamik kuzatish bunda terapevt uchastkavoy uchastka hamshirasi bilan birgalikda onani tug'ruqdan keyin kunning 1-3 kunida uyda kuzatish lozim ikkinchi davr bolaning 1 bir, bir yoshgacha har oyda dinamik kuzatib borish 4 davr 1 yoshdan 7 yoshgacha bolalarning dinamik kuzatish kuzatishlar ikki yoshdar 1 marta va 4 marta 4 marta 3 yoshda 2 marta 5-7 yoshda kompleks holatda tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi ikkinchi bosqich bemor bolalarni kuzatish bunda har bir bolaning salomatligi holati va kasalliklarni turli xarakterli kechishiga qarab maxsus kompleks davolash sog'lomlashtirish tadbirlari kuzatib amalga oshiriladi olingan tegishli ma'lumotlar asosida bolalar salomatligiga kompleks baho beriladi va salomatlik guruhini aniqlaydi va o'z faoliyatining tegishli tibbiy hujjatlarini to'ldirib boradi va ularga asosan har oyda kvartalda bir yil o'zining ish faoliyatida tahlil olib boriladi bolalar muassasasining tibbiy yordamni tashkil etish bolalar jamoalarda tibbiy yordamni tashkil etish borasida nazorat qilish uchun poliklinikada bolalar muassasalarida maktablarda ishlovchi vrachlar va hamshiralardan tashkil topgan maktabgacha ta'lim maktab bo'limi tashkil etiladi maktabgacha ta'lim maktab bo'limining asosiy vazifalari maktabgacha ta'lim muassasalarida maktablarga borishga tayyorgarlik ko'rayotgan bolalarning tekshirish va ular orasida davolash sog'lomlashtirish tadbirini o'tkazish bolalarni sog'lig'ini muntazam kuzatib borish sog'lom bolani reja asosida dispanser nazoratidan o'tkazish tibbiy ko'rik davrida aniqlangan bemor bolalarni davolash faol ravishda dispanser kuzatuvini olib borish o'tkir kasalliklarni oldini olish bo'yicha profilaktik tadbirlarni o'tkazish onalar ota onalar tarbiyadagi pedagoglar texnik xizmatchilar orasida sanitariya muorifini ishlab ishlarini tashkil etish yozgi sog'lomlashtirish tadbirini o'tkazish bolalar kasalxonasi mustaqil davolash profilaktika muassasasi hisoblanib u bolalarni tug'ilgancha to 15 yoshgacha bo'lganga qadar yuqori malakali ixtisoslashtirilgan kasalxona yordamida ko'rsatadi bolalar kasalxonasining tuzilishi quyidagilarga kiradi qabul bo'limi ixtisoslashgan bo'limlar palatalar reometologiya bo'limi intensiv davolash palatasi laboratoriya bo'limi tibbiy statistika xonasi Патология анатомия булема Мамури Бинолар kasalxonaning asosiy vazifalari bolalar kasalliklarini o'limni kamaytirish ularning sog'ligini saqlashda qaratilgan profilaktik va epidemiyaga qarshi chora tadbirlarni tashkil etish statsionarlarda poliklinikada uyda bolalarga malakali ixtisoslashgan tibbiy yordam ko'rsatish kasalxonaga yotqizilgan bolalarning onalarga tibbiy yordam ko'rsatish bemor bolalarni parvarishlash bo'yicha maslahat berish bolalarga davolash profilaktik xizmatning sifati va samarasini oshirish bolalar kasalxonasining ish formasi va usullarning taraqqiy ettirish va takomillashtirish tibbiy xodimlarning malakasi -e va ko'nikmalarini oshirishda -ta, qaratilgan tadbirlar kasalxonalar bo'limlarining ishlash prinsipi bolalar kasalxonasining o'ziga xos xususiyatlaridan biri kasalxonada infeksiya tarqalishini oldini olish bo'yicha chora tadbirlarni olib borishdan iborat bunda har bir bo'limda bir biridan ajratilgan holda seksiyalarni tashkil etish chaqaloqlar va chala tug'ilgan bolalar bo'limining boshqa bo'limlarga ajratilgan holati ushbu bo'lim intensiv davolash xonasi qon khan almashtirish quyish fizioterapiya muolaja onalar xonasi ko'krak sutini to'plash va qayta ishlash yordamida xonalarni tashkil etish dan iborat bo'ladi bo'limlar asosiy tarkibi qismi palatalar yoki bokslar tashkil etadi har bir boksda hamma sharoitlar tashkil etilgan bo'ladi barcha bo'limlarda bolalar vrach ordinatlar va hamshiralar kuzatilib kompleks tekshirishlar davolash ishlari olib boriladi e'tiboringiz uchun rahmat